O'tamiz. Tushirsak ololmagan ekan, assalomu alaykum. Tushirsak oladimi? Nechanchi yil ekan? 2007. 2007-yil. Так, 1.5 lik o'xshaydi, bang. Yo 1.6mi? 1.5 донус motor. 1.5 донус motor. Так, kilometr necha yurgan? 230 240 ming kilometr. Краска lar endi bu. Ha, полный освежить bo'lgan. Narxi necha tursa? 28 kelishamiz. 8dan kechib berasiz. Nomeringizni ayting mana. 420 67 97. 67 97. Kodi 77lik. 77lik Nexia 1. Полный освежить bo'lgan. Yaxshi. Og'asidanmi bu mashina? Aytib berasiz baholarni, nasini, ma'lumotlarini. 90, 2009 yil, 230 ming yurgan, 35. 35 35 ming yurgan? 230 ming yurgan. 230 ming yurgan. 35 ming. Ha, 35 million. Sons gibrid. Qanday zang qo'ydirgan ekan? Gidrolika, konditsioner, variant bu. Ha. Lekin ichi просто. Va aynan qo'llashlar ekan. Ha. Telefoningizni ayting, og'a. 94lik 94 957 77 59. 77 59. Yaxshi savdolar bo'ladi. Kimdan ekan? Ha, sotildimi ya? Necha savdo bo'ldi? 45. Nechanchi yil ekan? 13. Savdoni bitimiz, buzimiz masalanglar. Og'a, tushirsak olamang. Nechanchi yil, og'a? 2005. Adashtirdim işte. 2005 yil. Kilometri necha yurgan? 290 yurgan, чисто yurgan. Motori remont bo'lgan. Ha? Bu havo bo'lgan. Oxirgi marta qachon bo'ldi motor? Bitta vaqt bo'ldi. Bitta vaqt bo'ldi. Так, yaxshimiz. Краска lari ishlanganmi yo bo'lmaganmi? Ishlanmaydi. Hali ishlanmagan. Shu заводской Родной. Deyilmagan. Narxi necha tursiz? Qaytib berasiz. Telefon sala. 25. Telefon sala qaytib beraman. Yaxshi. Ayting nomingizni. 97 515 515 92 59. 92 Savdolar bo'ladi. Ha, shumi? Bu nechanchi yil bo'lgan? 16. 16 yil yurgani 82. Краска si nechik buni? Родной. Так, bu gidravlikami yo простой mi? Gidravlika, простой gidravlika ekan. Чехол bor, полик bor, metallari bor. Sons. Necha deb tursiz bunaqa? 60. Sayyor qimmatroq emasmi? Yashib berasiz. Ayting nomingizni, og'a. 93lik 864 11 11 76. Savdo. Yaxshi, savdolar bo'lasiz. Yaxshi. Albattaki. Tushirsak bo'larmi ekan, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan mashinangiz? 13. 13 yil. Bu простой mi yo Poluxmi? Polux bu. Polux. Metani bor. Краска si nerda bor? Ha, коленлari, orqalari. Bor, yo'q, чехол полик qo'yilgan. Polux. Zanglari ishlagan. Narxi necha aytibsiz, og'a? 42 dan o'tib berasizmi? Hop, qaytamiz. Kelishamiz ustunda. Telefoningizni ayting, og'a. Bankam aytib beraveramiz bu. Ha, bankam bor. Bunda yonatlar ham bor. Ayting nomingizni. 97lik 527 99 99. Yaxshi, sog' bo'ling. Og'a, sizga tushirsak bo'ladimi? Nechanchi yil bu? Простой mi, Poluxmi? Простой gidravlika. 15 yil. Краска si nerda bor? Краска ni kechasi olaverasizlar. Чехол, полик, dunyodan tashalgan. Buni narxi necha tursiz, a? 43 aytibsiz. 40 lar bitami? Telefonda. Bo'ldi. Nomingizni ayting, og'a. 97 362 62 88. Sog' bo'ling, salomat bo'laverasiz. Shu yaxshimisiz? Ha, bormi sizlardan? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu nechanchi yil? 15. Bu 15 yil Sons простой ya Polixmi? Yo'q, buni просто gidravlika. Ha, bormi shundan ekan? Краска lari nechik buni? Краска yo'q bunda почти. Ha. Пятно bor, qarang. Buni narxi necha? 53. 53. Qaytib berasizlar. Shu nomerga uraveradilar. Ava, shu nomerga uraveradi. Bo'ldi, shu og'amni ikki nomerini uraverasizlar. Mashina. Mamsadan? Ava. Ha, bunchadan. Bu 14. 80 ming yurgan. 14-yil, 80 ming, родной краска, lyuks konditsioner, metallari bor. Narxi necha bu? 60 deb turibman, kelishamiz. Чётко законный narx, 80 ming kilometrga ishlanib yurib beramiz. Og'am o'zi necha? Hamma mashina necha ekan? Чехол yo'q, полик bor, YDD, lyuks konditsioner. Og'am bir краска si yo'q, bir tomchi краска yo'q ketibdi. Asa yaxshi, sog' bo'linglar. Yaxshi. Egasi kim ekan? Egasi. Ismi? Aytib bering bormi bilan? 55. Aya, 55. yaxshi. Yili? Yil 2013. 13-yil, yurgani? 44 ming. 44 ming yurgan, 13-yil. Narxi 53 dedinglar. 55. Ha, 55. Так, bu простой, простой mi? G'irt простой. Yuron gidrolik emas, g'irt простой varianti. Lekin ham tuzib turadi. Monitor qo'yganlar. Chevrolet bu. Telefon ayting, og'a. Telefoningizni. Telefon 93'te. 93 110 55 78. Yaxshi, so'roq bo'lasan. Yaxshi. Так, keyingisi. Tushirsak bo'larmikan? Tushirsak bo'larmikan, og'asi, bo'lmaydi. Ayting nomeringizni. Ma'lumotlarni ayting. Nechanchi yil? Ma'lumot 14. 14-yil, yurgani? 91 ming. 91 ming kilometr. Краска si endi bor. Sen tekshirtirmalarda bilmayman. Ha, o'zingizdan bilmaysiz. Так. Biz aytdik. Yurgani necha edi? 90 ming. Nomeringizni ayting, og'a. 93 286 98 90. Oxirgi narxini ayting, og'a. Окончательный. Beradigan bahomiz. Kelishamiz telefon. Ha, 55 aytdim. 55. 55 dan qaytib berasiz. Ha. Yaxshi, savdo bo'lasiz. Homsidadanmi? Mashina. Tushirsak bo'larmikan, og'a? Nechanchi yil ekan? 9-yil. Yurgani? 70 ming. 370 ming. Краска si ishlangan. Necha so'mda turibsiz buni? 36. Bu простой mi, простой gidrolikami? Простой. G'irt простой. 30 milliondan kechib beramiz. Bor, чехол, полик tashlangan. Nomer ayting, og'a. 8 514 88 87. Savdolar bo'laversin. Mana shu arzon mashinaga bo'lsa olib minaverasiz. G'irt простой. Murod Muhammad degan. Tushirsak bo'larmikan, og'a? Sizgami, og'a? Salom. Tushirdilarmi? Tushirdilarmi? Nechanchi yil bu? 15 16 Sons lyuks konditsioner. 15 16 yil. Kilometr necha yurgan bu? 148. Краска si yerida bu? Ishlangan, ha, nalari? Qalinlari. Nechada tursiz? 60 dan qaytib berasiz. 60 55 larga to'g'ri keladimi? Beramiz. 55 bo'lsa berasiz, bo'ldi. Nomer ayting, og'a. 88 88 015 ha 04 93. 04 93. Aloqaga chiqaveradilar. Ekan, og'a? Yili? 2014. 14. Краска si? Yok hesabı. Ha, просто пятно ishlangan. Kapalı iş önünde. Şöyle bir bak kichkina kichkina. Ha, yurgan kilometr necha yurgan? Bilinmaydi. Böyle yaxshi bo'ladi, videoda ko'rinadi. Bilinmaydi, ish o'rinda. Ha. Bilinmaydi. 178 ming yurgan. Yurgan. Lyuks konditsioner, 178 ming kilometr yurgan ekan. Чехол yo'q, полик bor. Аккуратно haydalgan ekan lekin. Narxi necha aytdingiz, og'a? Narxini 62 dedim. 62 законный narx. Kelishib beriladi. Metani 31 yilda 32 yilgacha turadi. O'zimniki ham shunday, shu 32 yoshida shu. Tamam. Kelishib beramiz. Nomeringizni ayting, og'a. 99'luk 969 99 19. Bu so'roq bo'ladi. Murojaat etaverasizlar. Chiroyli narsa minaman deganlar uchun. Ova, аккуратный ekan lekin. Og'a, tushirib bersak bo'ladimi? Nechanchi yil bu, og'a? 2006-yil. Sons. Metani bor, metan bormi? Ha, propan o'shida. Ha, propan ekan. Necha so'mda turibsizlar? 35 dan kelishadi. Yurgan kilometri 254 ming ekan. Чехол bor, полик bor, balon qo'yilgan ekan. Metan срок nechanchi? Ha, benzi metan ketaveradi. Telefon nomeringni ayt, aka. 90lik. 90lik. 184. 88 77. 88 77. Kredit paket farqi yo'q. Hamma narsasi bor. Yaxshi. Yaxshi. Ustalar o'sha. Qo'nishning esi keladi. Tushirsak bo'ladimi, aka? Nechanchi yil mashina, og'a? 8-yil, yurgani 180 ming. Краска si nechik? 15. Eldanda arkasında? Ha. Necha so'm deb tursiz? 30. Nomeringizni ayting. 77lik 011 46 46. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Keyingisi. Egasi yo'q. Bog'am o'tgan safar ham tushirdik. Ay, so'ramayapmilar. Necha so'm deb turibsiz? 30 millionmi? Ava. Краска si ishlangan, tayyor narsani ham so'ram olmay debdilar, ang. O'tgan hafta ham tushirib ketib maxsusgina. Bu полик ekan, bu, ang. Полик sotib qo'yibdilar. Ava. Bo'ldi. Nomeringizni aytib bering. 97. 97. 648. 648. 11 05. 11 01. Полный краска bo'lgan. Ava. Tayyorlab qo'yibdilar. Olib minaverasiz. 30 dan qaytib beriladimi? 28 bo'lsa bo'ladimi? Ava, yaxshi. Telefon kelaveradilar. Yaxshi. Bu paket kimdan ekan? Og'asidanmi? Sizdanmi? Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan bu? Yurgan kilometri necha buni? 100 ming kilometr yurgan ekan. Tayyorlab chiqaribdilar. Краска si yo'q. Краска si yo'q, axir. Yerinde. 100 ming yurgan ekan. Bu полик mi, простой mi bu? Простой gidravlik, ha? Nomerlaringizni aytib bering, og'a. 88 560 04 04. Oxirgi narxi necha aytdingiz buni? 55 dan keladi. 55 dan qaytib berasiz, bo'ldi. 100 ming kilometr yurgan ekan. 55 dan qaytib beramiz dedilar. Так. Endi Nexia kimdan ekan? Tushirib bersak bo'ladimi? Men ham klient ekanman. Zero klient ham keladi, axir. Ular ham klient. Abi, biza hozir bir kelganimiz 100 ga ham o'tibdi. Bahasi yaxshi, olib ketaveradi. Nechanchi yil mashina? 14. 14. Bu простой mi, полик mi? Bu полик, bu ana gidrolikalari bor. Полик. Полик ekan. Yurganicha? Mashina 234 ming yurgan. 234 ming. Kilosi, ey, kilosi deyman. Kilometri necha? 234. Endi bu краска lar yerda bor? Краска biringdan pasi, aryan keyin kiril, keyin keshikda bor краска. Boshqa meri родной, 4 baloni yumshoq, toza balon. Yana gösting balonlarni. Mashinada 14 lik 45 aytib turibman. Taqalgan yeri 40 so'm bo'lsa berib beraman. Sal kelishtiring. Yo'q. Краска lari ko'proq ekan, axir. Endi mashina 14 axir, yil ham yaxshi. Hem en az 1.6 bu yaxshi motordan bu. O ajoyib motor. O'zim ham Nexia deyman o'zi. Yaxshi motor, o, законный motor. Telefoningizni ayting, og'a. 93'ten 93 581 15 79. Murojaat etaveradilar любой yerga. Barter. Bu hammasi hammasi bor. ketaveradi. Bo'ldi. Xudo bo'lsin. Og'a, sizniki mayli, tushirib beradi? Nechanchi yil bu, og'a? 10-yil. Kilometri? 172. Краска si yerida bor buni? Сплошной bo'lgan ekan. Necha deb turibsizlar buni? 32. 30ga berasiz shunda. O'tgan hafta ham tushirdik o'zi sizga, nang. Sana doğrusunu aytayım mı? 25 milyona beramiz kim olsa, lekin оформление etish kerak. Oldin o'tirish kerak. Jangal gapon. Zangi. Zangi 25 ga beradi. bitadi. Bo'ldi. Dum olaman deb seni kanalingdan kelsa yana 1 so'm 2 so'm qaytib Bo'ldi, beradi. bo'ldi. Telefon uraveradi. Ayting nomerni. 97 515 68 23. 68 68 23. 23 bo'ldi. Telefon aloqa chiqaverasizlar. Yo, stolda bo'laversin. Bozordagi avtomobillar narxlaridan bir qator yurib chiqdik. Yo'q, normal 35 dan boshlanadi, yaxshi variantlar 25 lar ham bor. Shu 70 gacha. Agar nechik mashina yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Agar mashina kerak bo'lsa, shu aloqaga chiqib, nomerlarni pastga qo'yaman. Avval telefon so'rayverasizlar. Kommentariylarga o'z fikrlaringizni qoldiringlar, подписаться bo'lishni unutmang. Hammaga xayr.